Mamlakatimiz aholisining tinch va farovon yashashini ta'minlash, temir daftariga kiritilgan oilalar sonini qisqartirish maqsadida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mahalliy aholi vakillarining ishsiz qatlamini ish bilan ta'minlash, tadbirkorlik subyektlarini yaratish, aholining o'zini o'zi band qilish yo'lida ularga O'zbekiston Respublikasi fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egaligi kengashi ham yaqindan yordam bermoqda. Ayni maqsadda Buxoro viloyatidagi kengash tomonidan tomorqa ekspert ishlab chiqarish korporativlari tashkil etildi. Ushbu harakatlar yurtdoshlarimizning bandligini ta'minlash va mamlakatimizda eksportbop mahsulotlarni ishlab chiqarishdan iborat. Kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan chora-tadbirlar fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan zarur mablag'lar ajratildi. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2020-yil hamda joriy yilning o'tgan davri mobaynida jamg'arma tomonidan tomorqa xizmati mas'uliyat cheklangan jamiyati va qishloq xo'jaligi kooperativlari moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlash uchun jami 14 milliard so'm pul mablag'lari ajratilgan. Shundan 11 ta qishloq xo'jaligi kooperativlari 5.5 milliard so'm, tomorqa xizmat klasteriga 4.9 milliard so'm, 21 nafar tomorqachiga 710 million so'mga dala do'konlari qurish uchun va 78 nafar tomorqa yer egalariga esa 1.4 milliard so'm pul mablag'lari ajratilgan. Viloyatimizning Shofirkon tumanidagi 52 mahalla fuqarolar yig'inlarida 42344 tomorqa yer egalarining 4858.7 gektar ekin maydonlari mavjud. Tuman bo'yicha jami 622 gektar kuzgi ekinlar, shundan 284 gektar piyoz va sarimsoq piyoz hamda 338 gektar 90 bosta usulida sabzavot ekinlari ekilgan. 1060 tomorqa yer egalarining 26.4 gektar maydonlarida ixcham issiqxonalar tashkil etilgan. Mana bu Shofirkon tomorqa eksport ishlab chiqarish kooperativi 3 gektar yer maydonini o'z ichiga oladi. Shunda 1.14 gektar maydonga issiqxona qurilgan. 0.164 gektar ishsiz yoshlarga imtiyozli kredit asosida ajratib berilgan bo'lib, qolgan 0.150 gektar maydonini kooperatsiya hisobida. Bu kooperativning 56 sotiqligi kooperativning o'ziga jamg'armadan 500 million kredit evaziga sentyabr oyiga tugatildi. Yerdan samarali foydalanish, oilaviy daromadini oshirish maqsadida 50 sotiq aholi xonadonlariga ham qurilib, 28 ta aholi xonadoni bandligi bilan ta'minlandi. Hamda sentyabr oyining o'yiniga ko'chat, Bolgarskiy ko'chati, Achiq qalampir ko'chati, baqalajon ko'chatlari o'tkazilib, noyabr dekabr oyida birinchi hosil olindi. 2 sotiq yerlardan 15 million, 13 million daromadga bo'ldilar. Shu bilan birgalikda shu olingan daromaddan ana shu olingan kreditni to'ladilar va qolganini o'zlarining xonadonlari uchun va ekin uchun yer tayyorlash uchun ishlatildi. Qish oylarida issiqxonani agrotexnika tadbirlari, masalan, fosfor o'g'iti, mineral o'g'iti, mahalliy o'g'itlar kiritib, agrotexnika tadbirlarini belgilangan muddatlarga bajardik. Shu bilan birga aholi xonadonlari ham shu olingan parningni shu agrotexnikasini 100% bajarildi. Shu paytgacha ishsiz yurgan edi. Issiqxona qurib berildi bizaga imtiyozli kredit asosida. Biz bundan xursand bo'ldik. Keyin er-xotin ikkalamiz 2 sotiqdan 4 sotiq oldik. 2 sotiqiga bolgar ekdik, 2 sotiqiga baqlajon eki berishdi, davlat subsidiya ajratgani qoldi. Biz shu nihollarga qarab agronom tavsiyalari bilan ishlab yaxshi daromad oldik. 2 sotiq yerdan 370 kg baqlajon oldim. Va buni 900 mingdan sotdik. Kelib ekspert variant qilib olib ketdi. Haqiqatan ham yaxshi, sifatli mahsulot yetishdi. 110 kg'dan 220 kg bolgar oldik. Agar yerga mehnat qilsa, shu imtiyozli kreditdan unumli foydalansa, demak, yaxshi mahsulot olib, yaxshi daromad olsa bo'lar ekan. Bugungi kunda issiqxonaga bulg'or qalampiri, baqlajon va achiq qalampir ko'chatlari o'tkazish uchun yer maydoni tayyorlanib, ko'chatlar o'tkazilyapti. Ayni jarayonlar Romitan tumanida ham qizg'in davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti qaroriga asosan Romitan tomorqa xizmati mas'uliyat cheklangan jamiyati negizida tomorqachilik klasteri 2020-yilda tashkil etilgan. Romitan tomorqa klasteri uchun 12 ta loyihani amalga oshirishga talab etiladigan mablag' 9 milliard 530 million so'm, shundan 8 milliard 80 million so'm jamg'arma mablag'i.
ajratilgan. Jamg'arma tomonidan 4 milliard 900 million so'm mablag' ajratilib, dastlabki sig'imi 1000 tonnalik muzlatkichli omborxona qurildi. 0,150 gektar issiqxona qurib, ko'chat ekib, 8000 xonadonga shartnoma asosida ko'chat yetkazib berildi. Chelong'i tomorqa xizmat klasterida maydoni burunda 6 gektarni tashkil etilgan zamonaviy issiqxona bugungi kunda pomidor ko'chatlari yetishtirilmoqda. Shuningdek, o'simliklar klinikasi tashkil etish uchun qurilish ishlari hamda naslchilikni yo'lga qo'yish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bundan tashqari mevani qayta ishlash jihozlari keltirilib, o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Mazkur loyihani amalga oshirish orqali ushbu tumanlardagi aholi qatlamlari qamrab olinib, mahsulot yetishtirish hajmlari sezilarli darajada ortadi. 3,5 milliard atrofida imtiyozli kredit olib, mana shu hududda 12 ta yo'nalishdan iborat Samarqandga xizmat qilish yo'nalishida o'zimizni faoliyatimizni boshladik. Hozir ana shu muzlatkichlarimizga 1000 tonnaga yaqin mahsulotimiz bor. 250 tonna olma, 300 tonna sabzavot, zaxira qilingan kartoshka piyozlarimiz bor. Aholi tomorqalariga ko'chatlar yetkazib berish, ularni yetishtirishiga avans mablag'lari berish, urug' yetkazib berish, o'g'itlarni yetkazib berish va yetishtirilgan mahsulotni yig'ib olib, uni qayta ishlab, muzlatkichda amr saqlab, eksport darajasiga olib chiqish asosiy vazifamiz shu. Shu yo'nalishda ishlarni olib boryapmiz. Mana shu yerda ishlash qilgandan keyin 30 ga yaqin ishchilarni ishga qabul qildik. 2,5 milliondan 3 milliongacha ish haqqi beryapmiz. Bizda hozir o'zlashtirilmagan nobod yerlardan 1,5 gektar maydon ajratildi. O'sha yerda asosan yangi yerlarni o'zlashtirish ishlarini ham olib boryapmiz. Hozirgi kunda 200 gektardan ortiq yer maydonlar o'zlashtirilib, ko'chat o'tkazish ishlari boshlandik hozirgi kunda. Qator olarlarda ham meva sabzavotlarni ekish bo'yicha ishlarimizni olib boryapmiz. Issiqxonalarda ayni vaqtda o'sha hududga ekiladigan nihol ko'chatlarni yetishtiryapmiz hozir. O'sha yerda ham plyonka ostida vaqtli chiqadigan sabzavotlarni chiqaramiz. Bu yerda xudo xohlasa ishga tushib ketsa agar bizda 500 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi. Qayta ishlash darajasiga chiqaramiz buni. Yilda aholi tomorqa yerlardan samarali foydalangan holda kengash huzuridagi jamg'arma mablag'laridan 1,5 milliard so'm miqdorida mablag' o'zlashtirilib, hozirgi kunda fermer xo'jaliklari, aholi xonadonlari va boshqa qishloq xo'jaligi subyektlariga urug'lik kartoshka yetkazib berildi va 50 gektar maydonga kartoshka urug'liklari ekilmoqda. Mulohazalarimizni Vobkent tumani misolida davom ettiramiz. Tumanning 44 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi 30809 tomorqa yer egalarining 2853 gektar ekin maydonlari mavjud. 527 ta tomorqa yer egalarining 24.7 gektar maydonlariga ixcham issiqxonalar tashkil etilgan. Shakarkent mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan Vobkent tomorqa eksport ishlab chiqarish kooperativi shular jumlasidandir. Issiqxonaning 121 gektari 60 nafar ishsiz yoshlar va ayollarga imtiyozli kredit asosida ajratib berilgan bo'lib, qolgan 0,60 gektar maydoni kooperatsiya hisobida. Bugungi kunda issiqxonaga pomidor va achchiqalampir ko'chati o'tkazish va zaruriy agrotexnik tadbirlari olib borilmoqda. Ayni jarayonlarda yoshlarga sarimsoq piyoz uyushmasi xodimlari dehqonchilik sirlarini ham o'rgatishmoqda. Mamlakatimiz bugun qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish bo'yicha butun dunyoda o'z o'rniga ega bo'lib ulgurdi. Yerlarimizning unumdorligi va serquyoshliligimiz sababli bugun bizning mahsulotlarimiz jahon bozorlarida o'z xaridorlariga egadir. Vobkentda ham tomorqasidan unumli foydalanayotgan oilalar soni ortib bormoqda. Tomorqasini gullatib qo'ygan xonadon sohiblari yaxshigina daromad topib, oilasi farovonligini ta'minlash barobarida bozorlarimiz to'kin sochin bo'lishiga hissa qo'shmoqda. Xususan Shakarkentlik Abdumajid Hojiyev uyidagi issiqxonasida poliz ekinlari, shuningdek 100 ga yaqin gul ko'chatlari ham yetishtirilmoqda. Eng qizig'i, gul ko'chatlari bodring agatlarida yetishtirilmoqda. Dehqonchilikni anchadan buyon olib boramiz. Gulga nisbatan mehr-muhabbat uyg'ondi-yu. Shu gulchilikka o'tib ketdim, sekin-sekin hozir 6 yil, 7 yil bo'lib qoldi. Gul bilan shug'ullanamiz. Endi gulni turlari sekin-sekin yildan yilga ko'paytirib boramiz. Poliz bilan gullarni bir vaqtga mavsumiy ishchilarni olamiz. Shular
yordamlaşadı. Oylamız, farzandlarım, ikide student, ökçüden taşpalı vaxtlarına gelip yordam beradı. Bu, kulumdaki malaçaya deydi. Malaçay, kaktuslarını turu gekiradı. Katta bölüp, başkıçalardan sındırıp olamızı köpeytiramız. Yılıge 2 Mart'ta, 3 Mart'ta hosul olamız. Her hosuldan 300 milyon, 40 milyon, 25 milyon daromad qilamiz. Namunalı tomarqachi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. O'zimni ko'pmi qilgan mehnatlarim samarasi yana menga ko'proq dalda berdi. Issiqxonamdan ko'proq foyda olib, xalqimiz dasturxoniga ko'proq poliz mahsulotlar yetkazishga harakat qilaman. Tomorqa rizq nasiba, mumay daromad manbai. Uning dasturxonimiz fayzu barakasi, aholi turmush farovonligi, yurt obodligini ta'minlashdagi o'rnining esa qiyos yo'q. Hamma gap undan nechog'li oqilona foydalana olishdi. Buni anglagan 77 yoshni qarshilagan Muxtor bobo Fayzullayevning xonadoniga tashrif buyurgan inson qutbarakali xonadon ekan degan fikrga boradi. 50 yildan buyon o'z tomorqasida dehqonchilik bilan shug'ullanib kelayotgan qahramonimiz yerni o'z farzandidek yaxshi ko'rishi uning tomorqasidan ham bilinib turibdi. E'tibor berib qarang, ayni paytda anjir gullagan, anor esa pishib yetilgan. Daraxtlar tagida esa kartoshkaga ko'zingiz tushadi. Muxtor boboning aytishicha, yiliga 2 marta issiqxona sharoitida kartoshka yetishtiradi. Shuningdek, o'z issiqxonasida yetishtirilgan limonlarni uyida tashkil etilgan tabiiy muzlatkichda saqlaydi. Xullas, bu otaxonning ibrat qilib ko'rsatadigan jihatlari talaygina. 77 ga kirganman. Bu qarangda odam zot qilsa bo'lar ekan, ana shu narsalarni ana anjillarni ko'ryapsizlar. Ichiga kartoshka 3 yildan bo'lsa kartoshka ekamiz. Yilini ko'y, ziyotini uyda olib ketadilar kartoshkani. Mart oyida anor turibdi. Hosili turibdi-da bu qiziq narsa. Hech bir joyda biz ko'rmadik. Buni qanday yetishtirdingiz bu anor? Bu oldin biz hosil hozir bu anor. Ha, norosha birinchi bu kechkisi, daraxti avgust oyidan pishadi. Anjilimiz iyundan pishadi to dekabr oyigacha. Ustini 20 oktyabrlarga yopamiz. Buni hammasi katta-katta bo'lib pishadi. 100% pishiradi anjilni ham. Bu avgust oyiga solgani bu. O'ldirib Navro'z oxiri bilan gullaydi bu yana. Kartoshkadan 3-chi yil ekayapman. 5 suv bo'ladi bu. Hozir bahorga eksangiz 20-25 marta sug'oriladi. Qarang, suv qancha ekonom bo'ladi bu. Bozorimiz qishni kuniga yangi kartoshka mana hozir. Dekabrdan boshlab biz yangi yig'yapmiz. Bildiram, iyunning 15-larigacha limon sotdik. Bugun kunlar isib, bobodayxonlarning yumushi yanada ko'paygan palla. Bugungi harakat ertangi barakat deb o'z dala tomorqasida mehnat qilayotgan mirishkorlar har bir fursatni g'animat deb bilishadi. Chunki bahorda qilingan bir kunlik mehnatning samarasini, halol mehnatning daromadini ular allaqachon tatib ko'rishgan. Tomorqani daromad manbai deb qaraydigan bu kabi mehnatkash insonlardan yana biri Shakarkentlik Ilhom aka Jafarovdir. Uyidagi har bir qarich yerdan unumli foydalanib, tunu kun mehnat qilish uning shiori. Issiqxonada limon, pomidor, bodring, shuningdek, qish faslida ham kartoshka yetishtirmoqda. Mana shu mehnatlari evaziga namunali tomorqachi ko'krak nishoni bilan ham taqdirlangan. Ilhom aka tomorqasi burchagidagi bir o'simlik e'tiborimizni tortdi. Uning aytishicha, u goji berry daraxti ekan. Bu daraxtning mevasi juda ham foydali. Salomatligimizni yaxshilashga hamda immunitetni ko'tarishga yaqindan yordamlashar ekan. Asosiysi, uning mevalari juda ham qimmat va xaridorgir. Hozirgi kunda u goji berry daraxti nihollarini yetishtirish va uni ko'paytirish ishlari bilan band. 2015-yildan Hindistonga davolanish uchun borgandimi? Tibet da Hindiston tog'lik joyi Tibetda goji berry degan o'simlikni ko'rib qoldim. Tarjimonlardan so'radim. Nima bu? Mevacha solar ekan. Keyin ular menga tushuntirib berdiki, inson organizmi uchun eng kerakli moddalar mana shu goji berryda bor deb. Shundan ikkita tanachasini sindirib olib kelgandim. Qalamchasini sindirib, shu narsani ko'paytirib, mana hozir o'zim yetishtirib 4 yildan buyon hosilini yeb turibman. Ana xalqimizga ko'chatlarni tayyorlab berib turibman. Ana kuni kecha ham Namanganga 50 dona shuni ko'chatni sotib olib ketishdi mandan. Tomorqa xo'jaligidan samarali foydalanish borasida buxorolik mirishkorlarning ham o'z tajribalari bor. Ishning ko'zini biladigan omilkor dehqonlar yilning 4 faslida ham tomorqa maydonida qishloq xo'jaligi ekinlarini undan mumay daromad olish mumkinligini amalda allaqachon isbotlashgan. Ayni jarayonda esa ularga qaratilgan e'tibor hamda e'tirofdan boshlari ko'kka yetib, ishga bo'lgan ishtiyoqlari yana bir bor oshmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi.